Sekin meni so'rab surishtirib olgin. Kim bo'lasan aka? Men Arslon Moskovskiy deydi meni. Meni o'zbekchalab Bos deydi. O'rischalab Arslon Moskovskiy deydi. Senga emas, menga понятка berish bo'ptimi? Meni понятка mutayam joyida. Senga o'xshaganni ko'pini ko'rganman, дальше ko'raman. Sen kelsaka meni surishtirib olasan, bo'ptimi? Bir kunda Moskvadan chiqarib yuboraman seni, надо будет. Вообще eslichilik qilmay yurgin. Meni manzilga tasha, qornim och, kafega tasha. Bu gaz ballonchani стройка dan kim ko'chaga olib chiqdi? Kechalarda bu oylik poylik olganmi deyman. Onasini yemsin, 15 yil Rossiyada yurdik. Rossiyani non tuzini yedik, uyini ham oldik, kvartirasini ham oldik, uchta to'rttalab mashina oldik, xudoga shukur, hozir ham bor shu yoqda. Lekin bir borib вор закон сила yasamabmizda o'zimizda. Ha, bunga o'xshagan bitta ikkita boyagi eshak go'shti yeganlar Rossiyaga borib oladidagi birdan ko'chani yoqib oladi zalla. Rossiyadan O'zbekistongacha tepib kelsa, balki mana ikkita tashaq shaqardaydi, boshqa hech nima yo'q qo'lida.